2023-2024 o'quv yili boshida faoliyat yuritayotgan umumta'lim muassasalar soni 10750 tan tashkil etadi. So'nggi 5 yilda maktablar 660 taga ko'paygan. Bugungi kunda yurtimizdagi maktablarning aksariyatida o'quvchilarga va o'qituvchilarga qilinayotgan e'tibor hamda sharoitlar qoniqarli. Ammo bularning orasida talablarga javob bermaydigan maktablar ham yetarlicha. Agentligimiz kelib tushgan murojaatlarni o'rganishda davom etar ekan, joriy yilning 21-may sanasida Namangan viloyati Chust tumani Varzigon qishlog'idagi 34-maktab hududida talabga javob beradigan stadion yo'qligi, o'quvchilar uchun yetarlicha sinfxonalar yetishmovchiligi, mavjud sport zaldan o'quvchilar to'liq foydalanisha olmayotganligi, o'qituvchilar uchun alohida o'qituvchilar xonasi yo'qligi, o'quvchilarga umuman dars o'tmasdan oylik olayotgan o'qituvchilar borligi hamda yaroqsiz binoda dars o'tilayotganligi yuzasidan shu hududda yashovchi fuqarolardan murojaat arizasi kelib tushgan. Ushbu arizada ko'rsatilgan vajlarni asosli yoki asossiz ekanligini o'rganish maqsadida 34-maktabga bordik. Stadion mavjud emas bizdan shartdan stadion maktab hududida maktab nimasida prekta stadion mavjud emas. Anaqa stadionga ehtiyoj yo'q sizlarda? Bor, endi murojaat bilan chiqqanmiz, qilish. Chiqqanmizlar murojaat. Albatta. Akangizni qani? Xalq ta'limidan. Aka, sizlarga ham chiqishganmi stadion masalasida? Stadion masalasi endi qurilish bo'limimizga chiqishgan. Men maktablar faoliyatini shug'ullanayotganim uchun. Hozir stadion yo'qda, to'g'rimi? Endi stadion yo'q. Stadion masalasida qilingan arizalar qachon? Jadval beriladi, har yil 2 marta jadval beriladi. Bir marta o'sha jadvalda stadion yo'q, stadionga muhtoj maktablar deyilganda jadvallar sol berganmiz. O'sha stadionda maktab yo'qligi, maktabda stadion yo'qligi eskisi ham bor-a? Yo'q, eskisi turibdi, eskisini buzish kerak. Buzilgan, eskisidan foydalanmaydi. Maktabda bo'lgan sharoitlar qilingan, yangisi. Birinchi korpus qaysi tomonga boshlanish? Maktab sport zalimiz bu. Maktab sport zalimizda homiylik tomonidan qo'l jang yaratilganmiz. Bugunda O'zbekiston chempionatida, viloyat chempionatida 3 ta chempionimiz bor. 2 ta respublika chempionimiz bor, 1 ta jahon chempionatiga yo'llanma olgan o'quvchimiz bor. Qo'l jangida. Qo'l jangida. Bu ring ha bu? Bu ring ha, homiylik asosida tashkil qilingan bu ringimiz. O'qituvchimiz tomonidan, o'sha trenerimiz tomonidan homiylik asosida tashkil etilgan. O'quvchilarga nima noqulaylik tug'dirmaydimi bu? O'quvchilar gimnastik zal bo'lganligi sababli o'quvchilar yoz kunlari, bahor kunlari tashqarida o'tib turadi. Ba'zi nimalarni shayda o'tib turamiz. Yo'q, qish kelganda mana ringini yig'ishtiradi. Qishda ringini yig'ishtiradi. Ha, qishda ringini yig'ishtirib, to'liq o'quvchilar shayda qamrab olmaydi. Har doim yig'ishtiriladi bu. Ha, doim yig'ishtiriladi. O'quvchilar qishda dars o'tmaydi mana tashqarida kelsa. Yo'q, yo'q, qish faslida yig'ishtiriladi. Bu musulmon tarbiya o'qituvchilari bo'lmaydi. Qishdan faslida yig'ishtirib olinadi buni. Mana bari o'quvchilar chiqmasa kerak tashqariga qishda sport zali. Ha, qishda sport zali chunki tashqarida sharoitimiz ham yo'qda, biz tashqarida olib borishga sharoit bo'lmagan uchun qishda yig'ishtiriladi. Hozir kunlar isigani uchun mana bu ichkarida bari bir jismoniy tarbiya darsi issiq kunlarda bo'lgani uchun tashqariga chiqib turibdi. Buni o'zi yaqinda o'rnatildi. Bitta bahor kirgandan keyin, kunlar ishlash boshlagandan keyin o'rnatildi. Uje oktyabr oyida yig'ishtirib olinadi qaytib kunlar sovishi bilan. Mana bu holat bor. Qishda tashqarida dars o'tilyapti turganligi. Futbol o'ynashyapti aka bolalar. Endi futbolga imkoniyat bo'lmagan uchun o'qituvchi olib chiqqan bo'lishi mumkin, chunki futbolga buni ichida futbol imkoniyati. Endi bitta ayollar ham bor, balki futbol o'ynashmayapti turganlar. Bitta ayollar, yosh bolalar bor, mana aka qor, qish. Siz hozir aytdingizki, qishda umuman bolalar tashqariga chiqmagan sport zali. Bu qo'l to'pi chamamda. Ha, endi o'sha qo'l to'p bo'lsa, aka agar bu narsa yo'q bo'lsa, qo'l to'p bemalol o'ynashga, adashmasam bu chiziqlar ham qo'l to'piniki. Bor bunaqa ham hammom ham yechinish xonalari, qizlar xonalari. Mana yechinish bolalar xonasi. Aka, nima bormi? Tozalik bo'yicha? Ha, tozalik. Chaqolasmi? Suv tushadigan yaxshi aka. Suv ishlaydi. Ishlab turadi. Bu joy nima, hammommi? Ha. Ha. İşlemeyelim mi bunlar? Yok, işlemeyelim. Sabah da koçlar rast okudu. Ariston, mevzu koy gelsinler onu Ariston'da. Su, Ariston'da animal soğukta yorulış kokolatı kelin geldiği için bulmamıza geliyor. Selam aleyküm. Selam aleyküm. Peki tozalık boyu çekelim mi bitti? Tozalık boyu çekelim mi? Tozalık boyu çekelim mi? Tozalık mıydı mı ki bitti bu kadar? Şimdi hazır bunlar kırp çıkıyor artık. Bu yerlerini yapmıyor yani ki? Bu ne hazır? Hazırca boylanamayız değil mi?
foydalanishga qurilganmi? Qachon qurilgan? Qachon qurilgan o'zi bu? 16-yil. Nechilar meri ishladi? Bu ishlab turadimi? Unda qishda ishlab turmaydi-ku, savob. Keyin kanalizatsiyamiz yaqin. Bizda kanalizatsiya yo'q. Mana shunda tashqariga qo'yamiz. Yozda. Qishda ishlamaydi-da bu? Yozda ham ishlamaydi. Yo'q, yozda ishlamaydi. Hidi chiqardi yaxshi ko'rsa qancha? Shu kanalizatsiyamiz yaqin deb. Bizlar ishlarga o'xshab, ular tashlangan to'g'ri yo'q. Orqaga yamoq qilib, shu yamoq qilib. Bu yerda ham tozalik bor. Bo'lmaydi, endi hozir 3 soat, 4 soat tashlagan bo'lib chiqqan. Yarim stavka beramiz. Bunda tasdiq turmaydi. Suv chiqmasa kerak. Suv chiqadi. Nariga chiqyapti. Assalomu alaykum. Hamshira. Opa, uzr, charchamayapsiz. Sizga necha xil dori beriladi? 120 xil dori bormi sizda? Yo'q, 120 xil dori yo'q. Siz shunaqa beriladimi o'zi? Yo'q. Siz общий maktabda tibbiyotdan? Mhm. 120 xil berish kerak, adashmasam. Yo'q, 120 xil dori beriladi. Necha xil dori beriladi? Mana dorilar xonasi shu yerda. Sizda ro'yxat bormi? Ha, ro'yxat bor. Mana ro'yxat. Hamma dori bor, shu yerdagi ochma qo'yaring bo'ldi. Shu yerda hamma dori bormi? Ha. Qaysi biri yo'q? Anisterion, Pegidron yo'q. Nitroglycerin yo'q. Qolgan hammasi bor. Mash dori bormi 7 dagi? Paqa beringmi? Ha, bor. Mana. Yo'q, mayli, o'sha deyman. Nima kamchiliklar opa sizda? Kamchiliklar. Nima bo'ldi sizni ish faoliyatingizdagi? Kamchiliklar yo'q. Shu kishilikda yo'q, hozir. Shirmanda. Qimmat dorilar qaysi bo'lib yetdi? Eng qimmatlari. Qimmatlari. Mana, qon topda tutish. Birinchi o'rinda hamma narsangiz bor-a? Muammo yo'q-a? Bu yo nima aka? Ha? Bu yo. Bu yon bino. Nima bor bu yerda? Ha? Hayda kutubxonamiz bor. Bu tuzilgandan keyin kuchimiz yet, nima? Bo'lganligi sababli tanish qanaqa. Bekda gasim ko'rganmi? Ko'rilgan. Ruxsat berganmi? Nima foydalanishganmi? Foydalanishga hozircha taqiq berilmagan. Shu ruxsat berilgan bo'lsa kerakda, taqiq berilmagan. Foydalanishga. Endi imkoniyat sharoit imkoniyatimiz yo'qligi uchun, xonalar yetishmovchiligi uchun foydalanib turibmiz. Dars o'tiladimi bu? Dars ham o'tiladi, albatta. Kutubxona dedingiz-ku? Ha, kutubxona dars bo'lib o'tadi-da, imkoni. Kutubxonada dars o'tiladimi? Kutubxona mana. Kutubxonani mana yozib qo'yib, maktab kutubxonasi. Kutubxona bor. Sinfxonalari bor dedim. Sinfxonalari bor. Yo'da ham dars o'tiladimi? Yo'q, bayda bog'chaga bergan bu xonamizni foydalanishga rayna tomonidan aytilgan. Bu nima? Bog'cha bo'lmaganligi sababli, maktabgacha ta'lim bo'lmaganligi sababli qayta tayyor 6 yoshliklarni qamrab olingan. Bu davlat tomonidan oylik beriladi. Bu davlat tasarrufidagi narsa. 37-chi bog'cha tasarrufi, Qovadagi eng yaqin bog'chamiz 37-chi bog'cha tasarrufida ochilgan. Shtab xona berganmiz, ajratib berganmiz. Bizdan o'sha davlat binosidan so'ralgani uchun o'sha bo'sh xona mana deb ko'rsatganmiz. Bu yerda dars bo'ladimi? Dars bo'ladi. Chiqqanmiz. Sizlarga xona yetishmayapti bizga. Bunaqa xonalarda dars o'tyapmiz deb. Vazirlikkacha borganmiz. Nima bo'lgan natija? Ha? Natija yo'qmi? Natija yo'q. Vazirlikkacha chiqqanmiz. Vazirning vaziri o'ziga xat qilib chiqdi. Qachon chiqqansizlar? O'tganmi? 2023-da. Xona yetishmovchiligi bo'yicha. Qani endi bizga ham yana bitta bino qurib bersa, bir smena qilsak, bir smena qilib turib, nima qilsak, prokuror qabulida ham aytganmiz, yaqinda prokuror qabul bo'ldi, sektor bo'yicha, sektor ahvolida. Shunaqa 190 o'rinlik maktabimiz, 354 o'quvchi o'qiydi, to'liq 2 smena qamrab olganmiz. Dars to'karak o'tishga ham sharoitimiz yo'q. Aslida mumkin bo'lmagan laboratoriya xonalarida o'tkazamiz to'g'rimi? Hozir bu yoq kishi kutubxona dedi-da bu yoqda. Kirdik, dars ham o'tilyapti aka, ikkita sinf hali chiqishganmi bu to'g'risi ham aka? Ha, chiqishgan. Dorimiz bor.
Bu bizi yaroqsiz deymaydi, to'g'rimi? Yaroqsizga berish uchun nimaga berganmiz? Gasinga berganmizlar? Gasinga berganmiz. Gasin pul o'rtasi bo'lish uchun unga pul tushirish kerak. Pul tushirish kerak, ha. Mablag' tushirish kerak. U mana shu iyun oyidagi smetaga qo'yilgan. O'shaga gasin pul mablag' tushsa, bunga pul o'rtasi kim beradi? Hozir aka ko'rib turibsiz, yaroqsizlik shundoq ham ko'rinib turibdi-da, hozir eshiklari ham bir hammasini ko'rib ketgan gasin. Bu bo'yicha o'sha respublika ham chiqqanmisizlar, vazirlikka? Hammasi. Biz vazirlikka to'g'ridan to'g'ri chiqmaymiz, xalq ta'lim bo'limi orqali chiqamiz. Xalq ta'lim bo'limiga chiqamiz, bular esa gasinga xat chiqargan. Bahodir aka nomidan chiqqanmiz, ular kelib o'rganib ketgan. Ayo, aytmoqchi bo'lganim, misol 190 o'rinli maktabiga 350 dan oshiq odam bor, bola bor ekan. Baribir muhtojda yana bitta korpusga. Oshxona yo'q-a? Oshxona yo'q. Stadion yo'q. Stadion bor. Sport zalimiz bor. Sun'iy ichimli stadion yo'q bo'lib. Sho. Nima stadion chizib qo'yinglar? Nimaga stadion yo'q? Ko'rmayapsizmi? Yana bu talabga ham javob bermaydi-ku. Qanaqa talab bu? Hozir qani bolalar bitta bir kiyik qilsa hozir nima bo'ladi bu yerda? Yildan beri biz mana shu stadionda katta bo'ldik. Yen hozami olmasku aka. To'g'ri endi davlat bo'rini qilib beradimi yo men cho'ntagimdan qilaman? Siz cho'ntagingizdan qiynimadimi? Bir murojaat qilganmisiz? Murojaat qilmagan, hammasi bo'yicha murojaat. Nechi yil aka, maktab nechinchi yil ochilgan? Maktab 79-yil. Siz nechi yildan beri ishlaysiz? Men 7 yildan. Qani 7 yildan beri aka. Misol hozir bitta bola futbol adashmasa faqat futbolga moslangan bet. Futbolda yiqiladi bola. Yiqilsa aniq nimadir bo'ladi aka bu yerda. Xavfsizlik qoidalariga imzo chekilgan o'qituvchi nazorati ostida muassasalarda jismoniy tarbiya darsi bo'ladi. Bo'ldi. Kelachi ko'rish texnik xavfsizlik. Qani mana shu sizlarning tashabbusingizlar bilan bizga ham zo'ri bino tushib qolsa bir aytadi. Aka sizni ham bizni ham maqsadimiz shu. Talabga javob beradi aka, bu talabga nima javob bermaydi. O'zingiz ko'rib turibsiz-ku mana, to'g'rimi aka? Hech bo'lmasa nima deydi, ajriq bo'lish kerak hech bo'lmasa. Yo'q, misol men sizda yoki bu kishidan shikoyat qilmayapman, hech kimdan shikoyat qilganim yo'q. Просто murojaat qilaymi deb so'rayapman. Misol sizni ham bizni ham maqsadimiz aka, shu yer chiroyli bo'lsa, bolalarga yaxshi. Hech kimni bu yerda aybdor qilib boshqa. Yo'q, albatta biz jadvalni to'ldirib berganmiz. Stadion mavjud emasligini, talabga talab darajasida javob beradigan nima yo'qligini. Lekin misol ko'rib tursizmi, toshlarni bir kishi bitta yiqiladi, bitta bola nimadir bo'lsa, sizlar deb o'ylanglar sizlarga. Bu yangi hojatxonami bu? Yangi hojatxona. Bu ichkarilar toza. Doimiy nazorat qilib turamiz chunki suv bilan bo'lganligi uchun. Suvlar bor ekan. Yopib qo'yaver, shunday qilsin. Yo, aytmoqchi bo'lgan aka, bitta odam chaqiring, yopib qo'ysin, lekin kir xavfli. Bu xavfli joyda aka, bu kirsa bu tushib ketadi bu. Qo'yib o'tiringchi. Bola kiradi-da bola. Aka, u mumkin emas bu. Bola foydalanyapti bu yerdan. Asosiy mana o'chiq bu. Shoshilganda kiradi uchun 80 bali sig'maydi. Aka, bu yerda aynan shu so'ragan sabab aka, bizga kelgan ma'lumotlar ham bor. Umuman bu arizachidan boshqa fuqarolar ham murojaat qilgan. Bu yopib turadi, bundan foydalanmasa degan gaplar ham bor-da shuning uchun. Asoslimi, asossizmi tekshiryapmiz, aka. Asosli bo'lib chiqyapti arizalar, chunki mana foydalangan ko'rinib turibdi-ku. Toza hudud bilan shartnoma bormi aka? Bor, o'shani berdi. Toza hududdan shartnomani biz qilmaymiz uni. Qana qilib chiqdi? Toza hududdan shartnomani aka shart bilan chiqqanmiz. Yozaverib. Toza hudud bilan shartnomani nima qiladi? Rayona qiladi. Maktab va maktabgacha ta'lim qiladi. Ha. Shartnomani aka qiladi. Hozir chaqir. Ha. Aka bu maktab hududi o'ralish kerak-ku. Mana o'raldim. Betondan ichkari biziki mana. Katta sinfdagi bu yo'q. Bu kabinet sistemi. Qanaqa? Kimyo kabineti, fizika kabineti. Ha. Laboratoriya o'tkazish paytlari o'tgan. Kabinet sistemi. Yangi o'quv cho'qqiri bo'lmaydi. 45 ming tomoshabin dars o'tishi mumkin emas bu. Chunki tak kafel bo'lganlik sababli. 45 minut? Ha, 45 ming tomoshabin dars bola o'tirishi mumkin emas. Direktor xonasi. Direktor xonasi, bu laboratoriya xonamiz. Laboratoriya? Laboratoriya xonasi. Asqobanjon laboratoriya saqlanadigan xona. Zalda bor magnit usullari mi? Zaldagi o'sha tinglar informatika kabinetida bor. U kabinetda turmaydi-ku? Mana. Yo, ko'rdim uni ham. Zalda ilulda turish kerak-ku, bunaqa burchakda. Bu o'zi 4 ta
beriladi o'sha tayinlangan joyga o'sha nimadan pajardan tayinlangan joyga qo'yib qo'yiladi. Informatsiya kabinetiga tayinlangan. Aka, hamma joyda ko'rganmiz, shunaqa zalda ilovli bo'ladi, chunki masalan, o'zi sizlar aynan yong'in chiqqan xonalarga olib kirib qo'yibsizlar. Misol kimyo bilan fizika xonaga deyapsiz. Bet yong'in chiqib qolsa qanday olasizlar uni hozir? Endi xudo ko'rsatmasin. Endi uni tavsiyasini bizga berilmaganda, uni tavsiyasi berilsa, o'shanga qarab asosiga qarab qo'yib. Aka, sizlarga beriladi, qanaqa saqlash, ular o'zingizlarni bo'ylaysizlar. Qachon qurilgan aka bu? Bu 90-yil. 92? 90. 90-yil. Ha, 90-yil skvash qazigan bu effekt bermagan. Aha. Keyin hali sovet motori bor-ku, katta. Ana shuni qishloq ta'minoti olib tashlab turib, qishloq ta'minoti uchun qo'lingan bo'lgan. Qishloq ta'minoti ishlamay qolgandan keyin qishloq ta'minoti uzib tashalgandan so'ng biz 2016-yilda mavzuni ishga kirganmiz, faoliyat boshlaganman. Direktorim 2016-yil ish faoliyatimiz, 2017-yilda direktorimiz shu o'qituvchilikdan lavozimga o'tirgandan so'ng mana bu tualet sistemalar, mana bu kabinet sistemalar bo'lganda suv ta'minoti yo'qligi sababli direktor va ikkalamiz homiyligimiz asosida 8 millionga mana shu haligi motorlarni olib kelib hozirchaga mana shu qo'l bolasida palitni tubi bilan to'ldirib turamiz. Mana shu maktab binosini o'quvchilarni suv ichishi uzoq ko'rayotgan kabinetning tubotlariga mana shuni ta'minlab turamiz. Bu toza suv bu? Toza suv, aslida toza suv, ichimlik suvi. Prosta ta'minoti yo'q-da. Ta'minot yo'qligi sababli biz o'z yonimizdan o'sha direktor homiylik asosida cho'ntakdan qilib ketdik. Aka, xalq ta'limdan birorta yordam bo'lganmi sizlarga? Shuncha murojaat qilgansizlarga? Stadion, mana bu sport zal, suv deyapsiz hozir mana. Yo'q, masalan, mana shu qo'shimcha mana shu binoga ham 6 marta, 7 marta murojaat bilan chiqqanmiz. Har prokuror qabuli bo'lganda, sektor qabuli bo'lganda, sektor qabulida ham aytib o'tamiz. 190 nomerlik aytib o'tamiz. Imkoniyat bo'yicha aytib qilamiz deydi. Buni orqasida bog'cha ham mavjud. Kechagi shu bog'cha haqida ham ma'lumot bitirdi. Qishloq hududida bog'cha yo'qligi bo'yicha. Qishloq hududida bog'cha yo'qmi? Yo'q, davlat bog'chasi mavjud emas. Xususiylar bor-a? Xususiylar. U ham 7 km. 7 km uzoqlikda xususiy tashkil qilingan. Boshqa xususiy bog'chalar ham mavjud. Qarang, zayevga berganmiz deyapsizlar bular. Kim zayevga bergan ekan? Kim zayevga berishgan? Qani hali? Zavxoz berishgan ekan, ismlari nima? Mirvali aka. Manga zayevga bermaydi. Siz Varjidondan, Qova bilan Varjidon orasidagi maktabda o'shani aytgansiz. Xuddi o'sha, ha. Yo'q, u maktabda manga zayevga kelgani yo'q aka. Aka zayevga berishmagan deyapti. Bormi? Bor. Ha, bormi? Bormi? Ha, mana mana kuni zayevga berganmiz yoki mana o'sha kuni mana telefon raqamim yoki mana o'sha kuni mandagi razgovor mana nima gaplashgan gapimmi nimasi deb mayli anaqa berishsin bo'ldi agar biz aytmiz bo'lsa biz tan olamiz aka tushunarlilar qarang sizga rahmat anaqa nima demoqchi bular shartnomamiz bor deyishyapti hali shartnoma bo'lgan bilan zayevga tushmasa sizlar olib ketmaysizlar to'g'rimi endi haligi ozgina chiqindi yig'ilib bo'lgan bo'lsa zayevda bo'lmasa borsa yo'q bo'lsa qaytib ketavermaymi shunaqa shunaqa aka hozir mana faqat bular bu qishloq biz anunga tushamizda rayonaga tashlaymiz rayoni chiqadi ular qani rayonida qolmaymiz ular ha bular aka o'sha rayonani gruppasiga yozishar ekan faqat gruppadan keyin rayona chiqish kerak ekan sizlarga opa qarang sizga zayevkalar tushganlik to'g'risida hech narsa yo'q a yo'q yo'q hali bizda hali berishmadi fadilatxonga ayting manga zayevka bersinlar biz o'sha yo'nalish bo'yicha chiqazveramiz qachon remont bo'lgan xonalaring? Bitta xona. Qatoqulu. Nima deysiz? Har yilda remont bo'ladi. Har yilda remont bo'ladimi? Nima deb o'ylaysiz? 1 yil bo'lganmi shu remontga? Necha qancha bo'lmakda boshlaganlar? 9 oy endi bo'lyapti. Sentyabr oyida, avgust oyida biz remont qilganmiz. Sentyabr oyida bu xonada havo aylanmasi nimadir hisobiga dimlanib qoladi-da, ko'pana bosib ketadi bu xona. Ke bu issiq kunlar issiq bilan kirgizamiz bunaqa ikkita xonamiz bor xuddi mana shunaqa binoga bu tomonga qaragan xonamiz bor ko'pana olib ketadi bu xonamiz o'quvchilarni o'sha imkon qadar qish kunlarida baydan olib chiqib o'sha nimalarda o'qitib turamiz haligi sistemli kabinetlarda fizika kimyo kabinetida o'qitib turamiz buni o'quvchilar ham yaxshi biladi bu xona уже qishda nimanidir hisobiga havo aylanmasi nimadir hisobiga ko'pana bosib ketadi mayli darslar yaxshi bo'lyaptimi qoldirishlar yo'qmi o'qituvchilar kelmay qolgan holatlar ham bo'lyaptimi darslar to'liq a sizlarga dars o'tganmi o'qituvchilar taniysizlar a ismlarini bilasizlar a geometriya matematika darslari ham bular kimlar o'tadi geometriyadan kim ahrormi oripovami geografiya fanidan a geometriya fanidan
Oripova Zilola opa geometriya dars o'tadi? Ha. Qachondan beri o'tadi? Geometriya fanini, ha? Oripova o'tadimi? Ha. Ha, bu yaqinda keldi, ha. Kim o'tgan undan oldin? Mehmonovga. Qancha o'tgan? 1 yilcha o'tganmi yo? Sakkiz oy? Bir oy. Undan oldin kim o'tganini eslamaysizlar, ha? O'sha undan oldin geometriya bo'lmaydi. Ha, o'sha yotgan. Matematikadanchi? Xo'p, geometriyadan Abduqodirov Elyor degan tanishlar. Bu maktab bo'yicha tanishlar. Shunaqa odamlar. Siz tanisizmi odamlar? Ha, tanimiz. Yangi ishga olganmiz uni. Qachondan beri? Ha? O'quvchimiz Mehmonjon va Fotima ustozidan ta'til olgandan so'ng kim olganmiz? Mehmonjon va Fotima. Buni oldingi ustozmi? Geometriyada o'zi bularga kim o'tish kerak aslida? Mehmonjon va Fotima ustozidan ta'til olgandan so'ng o'sha siz aytayotgan Elyorjonni dar nimaga keldi, oldik. Ishga olganimizdan keyin u o'qituvchi kelmadi. Kadr kelishi bilan sirada kadrni oldik. Raynadan vakant e'lon qilingan, vakant o'rniga kel e'lon qilingandan sirada kadr kelindi, kadrni olib qoplab oldik qaytadan. O'sha kadrni ismi nima edi? Oripova Zilola deyapti. Bu yerda hozir aka Abduqodirov Elyorman dars o'tmagan, shunda kelmagan maktabga. Ishga kelganda, ishga kelish bilan qoplamay deb kelmagan, chunki dars soat 12 soat bo'lganligi sababli masofa uzoq bo'lganligi uchun kelmagan ishga. Sizlarga umuman dars o'tmagan-a u odam? Davomatni o'sha haliga aytgan opalaring yoki undan oldingi opa qilgan, to'g'rimi, ustoz? Yoki davomat qilingan. Buni bazadan ko'tardirdik. Aka, u kelmaganimiz ham oylik chiqqan. Kimga? O'sha Elyorga. Dars o'tmagan bo'lsa ham oylik chiqqan. Davlat pulini taron-toroj qilingan. Ko'pan olib ketadi birdan. Men hisobga bilmayman. Tamam. Ikkita mashina unga qaragan xonamiz ko'pan oldi. Qishda otoplenalardan muammo yo'q axir aka? Qishda otoplenalardan muammo yo'q. Otopleni ishlaydi. Ishlashiga qaramasdan bu xona ko'pana bosib ketadi. Nima bir terlab mog'or bosib ketadi. Assalomu alaykum. Alloh yaxshilik sarchamasin. Uzr domla. Darsiz bo'ldi. Domla, bunaqa sharoit qoniqtiryaptimi sizni? Qanaqa sharoit? Endi bunaqa tor, mana issiq hozir bet, ham talab, mana ta'mir talab. Tashqarilar ayniqsa. Bu ta'mir talabligi misol biz aldimiz emas-ku. Yo'q, siz aybiz demayapman. Siz misol mana. Nima deydi, siz ham havas qilasiz-ku chiroyli joylarda, konditsionerli xonalarda o'tirib dars o'tishdi. Bizga odamlar shunaqa qilib qurib bersa, maza qilib o'qilgan bo'ladi. Shular ham hammaga. Qani uni qanday odamlar shunaqa qilib qurib bersa bir yaxshilar. Qani ishda biz ham o'zi havas qilamiz o'sha konditsioner bo'lsa, muzda bo'lsa, o'g'ri issiqda muzda, sovuqda issiq. Qo'llari yaxshi o'qirdik. Lekin bu hozirgi moslashtirilgan sabab bu bizni menimcha aybimiz emas. Bu sizda aybiz demayapman, ha? Biz o'sha o'qituvchilarga, o'quvchilarga qilingan sharoitlarni o'rganib, iloji bo'lsa qo'limizdan kelgancha yordam berishga keldik-da. Aslida o'zi yillar o'xirichi shartlanmas edi menga. Yo'q, endi sizga shart emas, bu balki keyingi yilga, masalan, keyingi o'quv yiliga baribir tayyorgarlik ko'rish kerak-ku. Yana bu bino umuman yaroqsiz-da odamlar. Bu bino umuman yaroqsiz. Siz ham misol sizlar hamda mayli o'qituvchi gap bo'lsa, sizlar ham tushunib turgan holat. Biz tushunib turibmiz holatni. Yil oxiri hamma o'qituvchi ham charchagan. 9 oy ishlash o'zi bo'lmaydi. Shunaqa. Charchagan holatda shunchalik ko'p bo'lish ham, shunchalik qilish ham kerak emas edimi keyin deb o'ylayapman. Nimani shunchalik qilish? Hammani vizita qilib, boshqa qilib. Yo'q, bular sharoit o'rganyapti, bu gasiyam. Domla, sizga yomonmi yaxshi sharoitda dars o'tsangiz? Yaxshi. Bo'ldi, shu kerak xolos. Mayli, sizga kerak bo'lmasa o'quvchilarga kerak. Yaxshi sharoitda o'qish, to'g'rimi axir? Rahmat domla. Xo'p, bo'lmaydi. Domla, bitta savol bor edi. Necha sinf edi hozir kirgan xonamiz? 8A. 8A sinfda geometriya darsini aka anchadan beri umuman boshqa odamlar o'tar ekan, boshqa ustozlar, familiyalari nima dedi bolalar? Abduqodirov Elyor sizda ishlaganmi qo'lingizda? Abduqodirov Elyor, Mehmonova Fotima nima bo'lib o'z hisobidan ta'til olgandan keyin o'rindosh sifatida ishga qabul qilindi, lekin ishga kelmadi. Yana tez orada uni bo'shatib, Zilola ismli o'qituvchining joyiga ishga. U dars o'tmagan-a Elyor aka?
Nima sabab bo'lgan u dars o'tmasligiga aka? Vakantga berganimizda yo'llanmani olib keldi. Yo'llanmani olib keldi, ishga kelmadi. O'rniga ikkita o'qituvchi darsga kirdi. Qoplab turdi. Bu qoplab turgan o'qituvchilarga haq ham to'lanmadi. Lekin tez orada uni qaytib vakansiyaga berib, mehnat shartnomasini bekor qilib, o'rindoshlikka oluvdik-da. Mehmonova Fotima o'z hisobidan ta'til olib ketgan. U Elyor aka, masalan, kim ishlamagan bo'lsa ham oylik olgan bo'lishi mumkinmi? Oylik olmaydi, to'g'rimi ishlamagandan keyin? Oylik ish haqqi endi o'sha kelgan paytiga nima qilindi, hisoblandi. Aliga aka, paytiga kelib dars o'tmadi, lekin ular oylik ish haqqini yozmasa bo'lmaydi, o'rindosh asosida yozib berdik. Ish haqqini oldi, u endi ketib qoldi. Endi ketguncha ham jarayon bo'ladi-da, biz vakansiyaga bergandan keyin u kelmasa 12 kun ariza yozmasa bo'shatmaymiz. Mehnat qonunchiligi bu. Ana o'sha jarayonda majbur bo'ldik biz ish haqqi yozib berishga, ish haqqini oldi. U davlat puliga ziyon emasmi aka u? Ishlamagan taqdirda ham qonunchilikda shunaqa bo'shliqlar ham bor-da, haqiqat. Sizlar shunga yo'l qo'yib berdinglar. Dars jadvallariga u aka Elyor aka ishlamagan bo'lsa ham qo'yilishi mumkinmi? Ismi qo'yiladi, ishga qabul qilingandan keyin uni. Dars o'tmasa ham qanday qo'yasiz? U o'qituvchi kirmaydi-ku, o'quvchilarni aldayapsizlarmi shunda? U o'qituvchi kirmagan haqiqatda. Kelmagan, lekin uni bo'shatish jarayonida uni darsini qoplab turdi boshqa o'qituvchi. Yo'q, va boshqa o'qituvchi qo'yildi, lekin dars jadvaliga qo'yilish kerakmi o'zining familiyasi? Bazaga masalan bazaga kiritilgan mana aka. Bazaga kiritilganlik bo'yicha qog'oz bor bizda. Mana bazadan olingan. Bazaga kiritildi. 5-sinf va 7-sinfga qo'yilgan. Kirgandan keyin uni ish jarayonini o'rindosh asosida keldi. Mehmonova Fotima qaytgunga qadar ishlab turadi degan umidda biz ogohlantirdik. Keling ishlang dedik. Kelmadi haqiqatda. Aka, u kelmasa davomat qilishga haqqi bormi? U kelmagandan keyin qanday davomat qiladi, to'g'rimi? Davomat qila olmaydi o'quvchilarni. Masalan, kundalik komda o'quvchilar oldiga kirib davomat qilasizlar-ku. Masalan, bitta o'qituvchi kiradi, kundalik komda davomat yozadi, to'g'rimi? Mana o'quvchi keldi, mana o'quvchi kelmadi. U dars o'tmagan bo'lsa, davomat qilmagan shunda, to'g'rimi? Davomat qilmagan, u maktabga kelmadi. U faqat yo'llanmani olib kelib, ishga qabul qilindi. Shu bilan kelmadi maktab. Buni tezda bo'shatdi. Kundalik komi, siz aytayotgan kundalik komi, o'sha kirgan o'qituvchi beixtiyor kundalik komiga belgilaydi. Belgilaydi? Ha, uni men kirsam ham kundalik komiga belgilaydi. To'g'ri aka, yo'kim bu yerda mana 27-da Abduqodirov Elyor kundalik komiga nima qilgan? Kelmagan bo'lsa ham qanday qilgan aka buni? Tabelga, kundalik kom emas, bu tabel. Xo'p, tabel umuman dars o'tmagan bo'lsa qanday u bor, yo'q yoki baho qo'yishga haqqi bor? Siz dars o'tmagan deysiz, o'quvchilar o'zi ham tasdiqladi dars o'tmagan. Dars o'tmagan, haqiqatda dars o'tmagan. Buni to'ldirish haqqi bormi aka? Haqqi bormi shuni? Uni qaytartiramiz buyruq bilan. Bu oy hozir mana bu yangi xodimimiz ishlayapti, uni buyruq bilan qaytartirish imkoni bor. Bunga to'langan oylik pulchi aka, u qaytarilamaymi? To'langan oylik ham qaytarildi. Mana aka, oylik to'langanligi bo'yicha. Bazadan olingan. Bo'yicha qaytartiramiz. Bazadan olingan aka, davlat puli taron talash qilingan shu yerda. Davlat pulini, davlat mablag'ini qaytarib joyiga qo'ydiramiz. Muammosi. Ustama haqqini aka nimalari kim? Komissiya a'zolari. Komissiya a'zolari hozir maktab direktori, komissiya raisi bo'ladi. Bu tarbiyaviy ishlar bo'yicha direktor o'rinbosari bo'ladi. Ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha direktor o'rinbosari bo'ladi. Yana ikkita xodim. Ahrorov degani u komissiyada qaysi nimada lavozimda? Nima ekan bu? Ha, siz a? A, Ahrorovchi. A, Ahrorov oliy toifali matematika fan o'qituvchisi. Ya, Ahrorov siz a? Ha, Ahrorov. O, Sotvaldiyevchi. Olim bo'y Sotvaldiyev, yo, profsoyuz maktabi. Yo, o'sha komissiyada lavozimi. Komissiyada? A'zo u ham a. Karimov ham u ham a'zo. Bu aka sizni akangizmi shunda, Ahrorov? Yo, ukangizmi? Yaqin qarindosh hisoblanadi. Yaqin qarindosh hisoblanadi. Qonun bo'yicha yaqin qarindosh bitta az nimada bo'lishi mumkin. O'sha bo'yicha qilingan nimalar bormi sizlarda aka? Ta'kidlab, hozir kiruv ko'ryapti maktablarni. Kiruv ko'ryapti, o'shanga taqdim etgan. Sizlarga taqdim qilingan ular hammasi? Ustama hujjatlar. Bo'lmaydi, buxgalteriyaga. O'shada sizlar hamma yig'ishtirib olib ketdi adashmasam, bir ikki kun oldin. Aka, bu Elyor aka masalasini puli qaytariladimi? To'langan pul? Qaytariladi, hozir buyruq asosida. Mana bu oy rachetda, endi har kun hisob-kitob qilinmaydi. Oy rachetda
davlat byudjetini ablaga joyga qo'yish. O'z 5-sinf sinfga aka bitta kirib chiqishimiz kerak. 5-sinf sinf yo'q hozir, to'g'ri. Aka bo'ldi, boshqa masala yo'q. Sizga ham rahmat aka, kelib. Sizlarga ham rahmat. Yoritib yana kelib turinglar maktabga. Kimlarnidir qanoti ostida davlat pulini talon-taroj qilib, o'zini o'ylayotgan amaldorlarga huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan surishtiruv o'tkazilib, javobgarlik masalasini ko'rib chiqishini va aybdorlar o'z jazosini olishini so'raymiz.